Aziz muhlisler, dasturumuz devam etadi. Bahoriy kayfiyat sizni tark etmasin. Siz O'zbekiston telekanalida Assalom O'zbekiston dasturini jonli efirda tomosha qilyapsiz. Va yana suhbat bilan davom etamiz. Yosh ixtirochi Turin Politexnika universitetining 2-bosqich talabasi Muhammad Islom Qosimovni studiyamizda qarshi oldik. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Muhammad Islom, robototexnika va elektronika sohalarida qiziqishingiz katta ekan, albatta. Qator loyihalaringiz bilan tanilgansiz. Ulardan biri mana bugun ajoyib qurilmalarni studiyamizga o'zingiz bilan olib kelibsiz. Keling, suhbatimizni mana shu qurilmalarning imkoniyati va nimalarga xizmat qilishi haqida gaplaringiz bilan boshlasak. Ha, bu qurilmani asosiy maqsadi O'zbekistonda, nafaqat O'zbekistonda, ya'ni O'rta Osiyodagi birinchi audio usulitalar ishlab chiqaradigan milliy brend hisoblanadi. Ya'ni ovoz kuchaytirgich. Ovoz kuchaytirgichlar. Bu bosma platalar O'zbekistonda 0 dan 1 gacha tayyorlangan holatda bu tayyor mahsulot hisoblanadi. Buni hozirda yanada yangilangan holatini ishlab chiqarishni boshladik. Takomillashtirib, sotuvga qo'yishni yaqin orada boshlaymiz. Demak, shu kunga qadar bizda borlari import qilinar edi. Ha. Hamma kerakli uskunalari, boshqa narsalari, tekstilit platalar hammasi chet eldan import qilinardi. Hozir hammasini O'zbekistonda shu boshda aytib o'tgandek 0 dan terish boshladik. Tushunarli. Bu qurilmani yasash uchun qancha vaqt ketdi? Men bitta shu qo'limdagi yasash uchun bir haftacha vaqt ajratdim. Bir haftada tayyor holat keldi. Juda yaxshi. Endi bu loyihangiz moliyalashtirish va amaliyotga tatbiq etish jarayonlari qanday ketyapti? Bu borada ham hozircha katta-katta yutuqlar bor. Yaqinda bo'lib o'tgan Technovest texnologiya rivojlanish marafonida shu loyiha orqali eng faol ishtirokchi nominatsiyasi topildim. Va moliyalashtirish yaqin orada bo'ladi. Bu loyiha juda asos. Mana shunday qurilmani ishlab chiqish g'oyasi nima uchun, qanday qilib paydo bo'ldi? Nima turtki bo'ldi sizda? O'zi yoshligimda, 12 yoki 13 yoshligimda ota-onam radio elektronika sohasi bo'yicha to'g'rilikligi berishgan. O'shandan boshlab hozirgacha shu sohada takomillashtirib, o'zimni bilimlarimni oshirib, chuqur o'rganib, shu loyihani boshlashga haqli. Demak, o'zingizni qiziqishlaringiz sabab bo'lgan. Aha, juda ham yaxshi. Va yana sizni, demak, dasturlash bo'yicha ham ishlab chiqqan loyihalaringiz talagida shu haqda ham to'xtalaylik. Aha, bor. Yaqinda Telegram bot ixtiro qildik. Telegram bot Wikipedia bot deb nomlanadi. O'zingizga kerak bo'lgan ma'lumotlarni topishingiz mumkin. Masalan, Google'da Amir Timur deb yozishingiz mumkin, O'zbekiston deb yozishingiz mumkin. Saytda chiqib beradi Wikipedia'da. Endi uni biz yanada qulay qilib Telegram'ga ko'chirdik. Telegram'ga masalan xohlagan mavzuingizni yozsangiz, javob topasiz. O'zbek tilida. O'zbek tilida. Ma'lumotlar bor. Hozircha o'zbek tilida, keyinchalik rus va ingliz tili ham qo'shilish sharafasida. Juda ham yaxshi, chunki baribir o'zbek tilida ma'lumotlar juda ham kam Wikipedia'da. Mana siz aytayapsizki, Telegram botda har qanday ma'lumot chiqadi, to'g'rimi? Yaqinda Wiki stipendiya tanlovi bo'lib o'tdi Yoshlar ishlari agentligi bo'yicha. Ular bilan ham hamkorlik olib borib, yanada ma'lumotlarni ko'paytirishga ishonib bor. Bu botni kim bilandir hamkorlikda qilyapsizmi yoki? O'zingiz. O'zim. Juda ham yaxshi. Demak, bu borada agar sizga hamrohlik yoki hamkorlik qilish istagida bo'lganlar bo'lsa, yo'q demaysiz. Yo'q demayman, to'g'ri. Demak, bu borada o'ylaymizki, safingiz kengaysa, yana ham mana shunaqangi xalqimizga naf tegadigan, umuman qulaylik yaratadigan, umuman kashfiyotlar deymizmi, ko'lami kengayadi. Yana qanday mana shunday ixtirolar qilyapsiz? Ustida ish olib boryapsiz va rejalarda qanday ixtirolar qilish niyatidasiz? Rejada, xudo xolisi, ABM Power degan loyiha ustida ish olib bormoqdaman hozir. Guruhimizda 3 ta odam bor. Ukam va yaqin akam. Ular bilan biz 1.5 voltdan to 220 voltgacha bo'lgan 10 kilovatli tok kuchaytirgichlarini ishlab chiqaramiz. Bu nimaga kerak? Bizda hammamiz bilamiz, sovuq kunlarda svet bo'lmaydi, elektr va naqasi bo'lmaydi.
Bu o'tkazilgan blackout bo'ldi. Butun O'zbekiston elektr energiyasi qoldi. Shunaqa holatlarda oddiy kichkina pulta batareykasi bilan katta tok olish osa bo'ladi. Afarin. Tok kuchaytirgich, demak, elektr energiyasi bo'lmasa ham aytganingizdek, batareyalar. Batareya orqali televizor ko'rishingiz mumkin, xolodilnik ishlatishingiz mumkin shunaqa. Demak, ro'zg'ordagi barcha texnikalardan birdaniga foydalansa bo'ladi. Birdaniga emas. Morganda ehtiyoj ortib ketganligi uchun ham elektr energiyasiga bo'lgan quvvat demak sig'dira olmaganligi uchun ham mana shunday holat yuz berdi, lekin bundan keyin bunday holatlar yuz bermaydi o'ylaymiz. Yana qanday xalqaro tanlovlarda ishtirok etgansiz? Qanday nominatsiyalarni qo'lga kiritgansiz? 2022-yil yozda bo'lib o'tgan Cambridge Coders hackathonida komandadoshim, guruh a'zosi Asadbek Urunov degan kursdoshim bor. U bilan Fresh Energy nomli loyihasini olib chiqdik va faxrli 2-chi o'rinni egallab qaytdik. Tushunarli. To'g'risini aytsam, bu sohaga u qadar yaxshi tushunmayman, umuman texnikalarga, endi ayollarga xos. Lekin bo'lsa tayyorini foydalanish. Albatta, foydalanish bu juda ham qulay. Mana hozir sizni tomosha qilayotgan tengdoshlaringiz bor. Hali yoshsiz, lekin mana shunday narsalarni, qurilmalarni yaratyapsiz, tahsinga sazovor. Ularga qanday maslahat bergan bo'lardingiz? Muhimi ishonch, harakat, harakatdan to'xtamaslik kerak. Aynan mana shu sizni sohangizga qiziqayotgan yoshlar hozirgi kunda talaygina, lekin aynan o'zingiz aytganingizdek, hammada ham ishonch u qadar yetarli emas va menimcha baribir kimdir qo'llashi kerak, to'g'rimi? Nima deysiz, oilada? Turtki bo'lishi kerak. Sizni ota-onangiz, demak, sizni qo'llashgan va hozirgacha ham qo'llab kelishadi. O'zlari qaysi sohada faoliyat yuritishadi? Otam davlat ishida ishlaydi, yuristlar. Onam hamshiralar. Savolim boisi, chunki aytishadi-ku, olmani tagiga olma tushadi. Sizda esa ota-onangiz boshqa sohalarda, lekin sizda qiziqish aynan mana shu sohaga bo'lgan ekan. Chunki ikkita bobom ham injener bo'lishgan. Shuning uchun demak, bor ekan baribir. Tushunarli. Muhammad Islom ilk yasagan, o'zingiz uchun kashf qilgan o'sha ixtiroingizni eslaysizmi o'sha? Ilk juda kichik bo'lgan narsalar kerak. Kimlardir tomonidan maqtov eshitgan vaqtingiz? Ha, esimda. Svetodiodli orqali yonadigan suvenirga o'xshagan narsa yasagandim. O'sha birinchi bo'lib. Necha yoshingizda? Shu 13 yosh arafasida yashagandim. 13 yoshda. Demak, ana shu to'garakda qatnashgan. Paytingizda juda ham yaxshi va ustozlaringiz haqida ham gapirsangiz. Ustozlarim Tuyxonaka degan ustozimiz bo'lardi, hozir ham borlar, xudoga shukr. Ular bizga shu soha bo'yicha 7 yil, 8 yil davomida bilim berib, shu darajagacha olib chiqishga yordam berishdi. Ularga katta rahmat deyman. Juda ham yaxshi. Muhammad Islom, qaysi fanlarni ko'proq chuqur o'zlashtirgansiz? Fizika va informatika fanlari va matematikani ham hisoblasak bo'ladi. Demak, bu fanlar mana shunday ixtirolar qilishingiz uchun juda yordamchi vazifasini bajaradi. Kerakli, yetarli. Oldinda yana qanday rejalar bor? Oldinda xudo xolisi O'zbekistonda shu oldiroq aytib o'tganimda yirik kompaniyani tashkil qilish. IT hardware sohasi bo'yicha. Yasovas. Sizga omad tilaymiz. Kelgusi ishlaringizga, o'qishingizga. Mana shunday faoliyatingizga omad tilaymiz va sizdan yana ham kattaroq ixtirolarni kutib qolamiz. Yurtimizda urug'ini jahonga tanitadigan yoshlardan bo'lasiz degan umiddamiz. Katta rahmat tashrifingiz uchun, xursand bo'ldik. Albatta, kelajakda mana shunday ixtirolaringiz orqali biz foydalanganimizda albatta sizni eslab baraka toping deb qo'yamiz. Suhbat uchun katta rahmat. Oldingizga qo'ygan barcha maqsadlar amalga oshsin. Salomat bo'ling. Azizlar.